Agar siz qorningizni qattiq yog'lardan qutulishni xohlasangiz, hech narsa yordam bermayotgandek bo'lsa, mana bu tabiiy ichimlik aynan siz uchun kerak bo'lgan narsa. U metabolizmingizni tezlashtiradi, yog'larni eritishga yordam beradi va tanani toksinlardan tozalaydi. Eng yaxshi tomoni shundaki, uni tayyorlash uchun atiga bir necha oddiy mahsulot kerak bo'ladi va atiga 5 kun ichida sezilarli natijalarni ko'rishni boshlaysiz. Boshlash uchun bitta yangi limonni oling. Po'stlog'ini tozalamasdan kichik bo'laklarga bo'ling. Limonda ko'p miqdorda C vitamini va antioksidantlar bor. Ular toksinlarni chiqarib tashlashga va ovqat hazm bo'lishni yaxshilashga yordam beradi. Shuningdek, yog'larni parchalash jarayonini faollashtiradi. Bu esa ozish uchun juda ham muhim. Keyin bir parcha yangi zanjabil oling. Zanjabil termagen xususiyatga ega. Bu tana haroratini oshiradi va yog'larni yopadi. Shuningdek, u hazmni yaxshilaydi va qorin bo'shlig'idagi shishlarni kamaytiradi. Natijada qorningiz yanada tekisroq ko'rinadi. Endi limon va zanjabilni kichik qozonga soling. Ustidan bitta dolchin tayoqchasini qo'shing. U metabolizmni tezlashtirishga yordam beradi. Dolchin qon shakarini barqarorlashtiradi va ortiqcha yog' to'planishini oldini oladi. Endi 3 stakan suv quying va qaynaguncha kuting. Undan keyin 10 daqiqa davomida past olovda qaynatib oling. Foydali moddalari suvga o'tadi. So'ngra uni choynak yoki shishaga suzib oling. Xo'sh, endi buni qanday ichamiz? Har kuni ertalab och qoringa 1 stakan, kechasi esa yotishdan oldin yana 1 stakan iching. Ushbu kuchli ingredient kun davomida birgalikda ishlaydi. Metabolizmni tezlashtiradi, toksinlarni chiqaradi va qorin yog'laridan xalos bo'lishga yordam beradi. Kamida 5 kun davomida iching va o'zingizni qanday yengilroq his qilayotganingizni va qorningiz qanday tekisroq bo'lib borayotganini ko'rasiz. Agar siz yanada ko'proq samarali ozish retseptini xohlasangiz, kommentariyada ozish deb yozib qoldiring va sizga direktdan bepul qo'llanmamni yuboraman.